2019 yılda Respublika'da birinci urukçuluk klasterini taşırdık. Urukçuluk parkta ve urukçuluk halde tayarlaştığını yolga koyduk. Xitoy davlatida en so'nggi zamonaviy innovatsion uskunani olib keldik ve bu bir vaqtda o'zida ham paxtani qayta ishlash, paxtadan olingan urug'lik chigitni kuchsizlantirish, saralash, dorilash hamda donlangan urug'lik chigitlarini quritish, me'yor darajasi hamda qadoqlash vazifalarini bajaradi. 67 ish o'rinlarini yaratdik. Klasterimizning afzallik tomonlari biz olimlar bilan hamkorlikda ishlab yaratilgan yangi navlarni o'zimizda ko'paytirib, sinab o'shalarni klasterlarga sertifikat asosida yetkazib bermoqdamiz. Biz ilmiy tadqiqot institutlari bilan memorandum asosida litsenziyon shartnomalar tuzib, hozirgi kunda paxta va g'allaning eng yuqori hosil beruvchi, ertapishar, suvsizlikka, kasalliklarga chidamli navlarini yaratib, ko'paytirib, yetishtirib kelmoqdamiz. 2021 yil eksportyor korxonaga aylandi. Qozog'iston davlatidan kelgan zavod xodimlari respublika klasterlari orasida bizning urug'lik chigitimizni tanlashdi, chunki bizda unuvchanlik 100% urug'lik chigitini eksport qildik. Xuddi shunday respublikamiz klasterlariga yetkazib beryapmiz urug'larimizni. Bozaning yaratilgan va bizda tayyorlangan urug'larning hosildorligi 45-40 sentimetrdan yuqori bo'lmoqda. G'allada yetishtirgan urug'larimiz, tayyorlangan urug'larimiz hozirgi kunda 80-90 sentimetrdan yuqori hosil bermoqda. Biz g'allani bitta vaqtda o'zi ekkanmiz, lekin har xil urug'lar ekilgan, o'shanda urug'chanligi ham, hosilni farqli zichligi ham, joylashishi ham pastbalansiga qarab fermerlar va klasterlar kelib o'sha jonli ravishda o'sha yerda navlar tanlash imkoniyatiga ega.